Sementalimiz yo'q o'tamchilar. Nech puldan berdi aka sementalni? 46 milliondan berishadi. 46 million berishyapti ikkovi jupiga. Jupiga Ha, 92 million jupiga 92 million so'm beryapti, 46 million so'm beryapti. Отдельный отдельный savdosi bo'lyapti. Mana akalar. Taroziga qanchadan berdi? 67 dan 71 ga davom berishadi. Mana akalar. Bola zo'r ekanligi, gap yo'q. Havas yana laykni bosib, obunani bosib ko'rasizlar akalar. Mana boyagisi bu. Mana akalar. Mana akalar. Havas qilgani laykni bosib, obunani bosib ko'rasizlar akalar. Mana. Nech pulga bordi bu o'sha? Ikkovi bitta. Ya, ikkovi bittasi. Ha. Nomer aytamiz ishqibozlarga. Ayt uni. 91 91 481 07 05 ga aloqaga chiqaveramiz aka. Yana bor xudo xolasa. Qayer nech pulga bordi bu aka? 65 ming. Hozir aytdik shekilli. Hozir bu video qilmadik. Yo'q. Mana aka. 65 mingdan berilmabdi taroziga so'rashdi mana aka. Nech pul berdi? Naqd bo'lsa beraman degan. 40 million. 40 millionga berilmadi akalar mana. Mana akalar. Mana. Mana akalar. Nomer qoldiramizmi aka? 90lik. 90 381 381 27 29. 27 29 aloqaga chiqaveramiz. Nech pulga bordi aka bu? 29. 29 ga beramiz. Taroziga nech pul berdi? 63. 63 mingdan berdi akalar taroziga mana. Mana akalar. Mana akalar. Beraman. Video aytamizmi ishqibozlarga nomer aytamiz? Yo'q, Nech pulga bordi bu qora aka? Yo'qsizroq bu. 45 million qo'yishdi. 45 millionga berilmadi akalar. Niyat qilganlar layk bosib ko'rasizlar. Buni ham ko'raver, 7 yaxshi. Mana akalar. Baqib qo'yadigan ekanda. Baqib qo'yadigan ekan. Sement akalar. Mana akalar. Nech pulga ham bordi bu aka? Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Aka savdo qilmayapti. Ha, bu. Nech puldan bo'ldi akalar bular? 75 dan. Ha? 75 dan. 75 dan taroziga. Kami bor akalar mana. Ikkovi shved siznikimi? Ikkovi shved mana akamiz. Niyat qilganlar laykni bosib qo'yasiz shunaqa boqaman deganlarga mana akalar. Kami qancha 100 dan telefon qilaman degan qassoblar. Kami bor. Sotaveramiz. Aytavering 100 dan telefon qiladi nima nima. Sotaveramiz aka. Shu yerda sotilib ketadi xudo xolasa. Mana akalar. Mana akalar. Hozir arqalariga olib o'tamiz, xudo xolasa. Ketdi arqalar. Mana akalar arqalar. Mana akalar. Qanchaga bordi aka bu sizam? 65 mingdan taroziga 65 mingdan taroziga bermadingiz. Assalomu alaykum, yaxshimisiz aka? Mana akalar. YouTube'dan telefon qilsa qanchadan berasiz qassoblar? 67 dan. 67 dan kelishilgan holatda berilaveradi. Nomer aytasiz? 88 060 060 47 57. 47 57. Xudo xohlasa ta'sir olib aloqaga chiqib olasizlar akalar. Qayerda manzil sizlarga? Mana akalar, gigant mana. Video. Nech pulga bermadingiz osh tog'a? 50 million qilyapti. 50 millionga bermadingiz. Mana akalar. Qanchaga berasiz YouTube'dan telefon qilishsa? 50 million ustiga xayri bormi? Mana akalar. Boyagi shvetimiz. Nomer aytasizmi? Nomer aytib berasizmi? Nomer aytib berasiz. Telefon nomeri, telefon ishlamaydi. Bu sizdan Qora sizdan. Semental kimdan aka akalar? Semental. Gap bo'lishi mumkin emas, o'zim aytib. Egalari yo'q, tushib ketib shekilli akalar bo'ladi. Bozor ham oxirlab qoldi akalar. Nima olsa 200 mingga baraka bo'ldi, mana shu bo'lib 37 boqar. million 200 mingga barakasi bo'ldi. Men alda turdim mendagi. Mana akalar. Bolasi ko'p ko'p bolalar shu. Mana akalar mana. 37 million 700 ming deysizmi? 200 ming. 200 ming so'm ha. Bor barakasi bo'ldi akalar. Mana bo'yi mana shu bilan bir xil bo'lyapti. Shu toza narsa akalar mana. Nomer aytib berasizmi? Mabodo ishqibozlar telefon qilsa. Yo'q, bu oldik boqamiz. Ular zo'r narsa ekan, ko'chat narsa ekan. Shunaqa. Ishqibozlar telefon qiladi deyman YouTube'dan. 30ga necha ekan? 30 ga ticha ekan. Qancha berdi bozor? Bo'ldi. Tarozi puli yetishmadi? Hech puli tarozi? 65 mingdan berilmadi. Kelaman. Mana kelam. Hasan moshkichi Sotiladi aka. sotiladimi? Ha, sotilar ekan, kelaman. Nech pul oldi usta? Nech pul oldi aka? Narxini so'ramabdi akamiz. Sotalmadi aka. Sotmadi, sotalmadi. Nech pul oldi aka? 19 million so'm bor barakasi bo'ldi aka mana. Tushib ketish jarayonlari. Nech pul oldi? 22,5 bo'ldi. 22,5 million so'm bo'ldi. Bor barakasi bo'ldi akalar. 17,5 million so'm bor barakasi bo'ldi akalar mana. Qaysi Nortoyev, Nortoyev. Aka jubba. 45,5. 25,5. Mana. 25,5 bo'ldi. Nech pul oldi aka? Sotilmadi. Kelganini olamiz akalar, xudo xolasa. Nech pul oldi usta aka shu? Sotilmadi. Nech pul oldi bu? Ha, 37 talik chiqib ketyapti boyagi.